Barcha hududlarda bo'lgani kabi Marlon shahridagi ta'lim maskanlarida ham birinchi qo'ng'iroq tadbiri o'tkazildi. Shahardagi birinchi umum ta'lim maktabida ham shunday tadbir bo'lib o'tdi. Bolajonlar o'quv xonalari tomon qadam tashladilar. Ularning ilk darsi xotira darsi bo'ldi. O'tkazilgan darslarda O'zbekiston Respublikasining ilk prezidenti Islom Karimovning 25 yil davomida amalga oshirgan ulkan ishlari xususida so'zladilar. Xalqimizning azaliy orzusi, milliy o'zligimizni anglash, g'urur iftixorimiz timsoli bo'lmish istiqlolning ahamiyati, uni ko'z qorachig'idek asrab avaylash, bugungi tinch va osoyishta hayotning qadriga yetish, shu muqaddas zaminda yashayotgan har bir fuqaroning burchi ekani ta'kidlandi. Surxondaryo viloyatida ham yangi o'quv yilidagi birinchi dars soati O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovga bag'ishlanib, xotira darsidan boshlandi. Biz bugun maktabga qadam qo'ydik. Prezident sovg'asini oldik. Allo o'qishga va'da beramiz.